Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Moskvadan Toshkentga navbatdagi reys ketmoqda. Ko'rishlar mumkin, bizda rossiyskiy nomerdagi avtobuslarimiz ham bor. Reyslar har kuni amalga oshiryapti. Yuklar masalasiga keladigan bo'lsak, har bir yo'lovchi bittadan o'ziga 60-70 kilogrammgacha yuklar olib kelsa bo'laveradi. Reyslar esa har kuni Moskva shahrida. Oldi qatorlarga ayollar, oldida esa ortdan esa erkaklar o'tiradi. Mana ayollarimiz birozgina uyalishar ekan, shuning uchun hammasini tushirib yubordik. Mana erkaklar o'zimiz joydar akalar o'tirishdi. Kim Moskva shahridan Toshkentga ketmoqchi bo'lsa, bemalol shunday komfortabel avtobuslarni tavsiya qilamiz, kelishlari mumkin. Avtobusda zaryadniy устройстволар bor, konditsionerlarimiz ishlaydi. Endi bundan buyog'iga faqatgina pechkalar ishlatib ketiriladi, чтобы sovuq qotmaslik uchun. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent направленияsi. Kelgan akalarimizdan hozir bir qator so'raymiz. Aka, nima deysiz avtobus haqida? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'z qayerdansiz? Men Surxondaryo. Surxondaryolik akalarimizga nima deysiz? Tavsiya qilsa bo'lar ekanmi? Tavsiya qilsa bo'ladi. Hammasi salonlar toza. Как положено. Avtobus ideal holat, o'z uyingizdek desa bo'laveradi, to'g'rimi? Zaryadniylari ishladimi? Hamma narsasi ishlaydi. Как положено. Kelsa bo'laverar ekanmi akajon? Bo'ladi. Tavsiya qilinadi. Narxlari ham juda. Lishniy pul olmadimi sizdan hech kim? Dokumentda muammo yo'qmi? Dokumentim hammasi. Hamma yo'q zo'ri. Mana akamiz hozir aytdi Samarqandlik. Siz Tojikiston Bapesh. Nima deysiz? Yaxshimi? Yaxshi. Toshkent tomoshalaylik deb Ketyapmiz-da. Gap yo'q. Nima deysiz, brat? Mana. Ha. Это брат воин. O'zbekchaga, o'zbekcha gapiring, o'zbek. Assalomu alaykum sen. Ya, yiz Qozog'istondan. Ha, tug'onim mana Qozog'istondan. Bu akam bilan keldim, yana boryapman. Davolim ishonsa bo'ladi. Yaxshimi? Yordam qilinyaptimi qiynalganlarga? Shunisizni ayting. Конечно, Iloji boricha hammasi qo'ldan pirda qilib kelgancha вообще. Как положено. Zo'ri. Смотрите, какая мягкая. Mazza? Ha. Даже это самолет. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin azizlar. Like'larni bosinglar, kommentariyada izoh qoldiramiz.